Va yana bitta важный narsani aytish esimdan chiqib qolibdi. Mashinada yursam, ko'chalarda o'zimni anaqaga o'xshataman. Yomonroq so'z u, lekin o'shalarga o'xshayman o'zim, manimcha. O'shaning uchun chalishsa kerak. Mana hozir ham chalyaptilar, rahmat. O'zimni amlaga o'xshataman, fohishalarga, chunki mani ko'rgan mashinadagi yigitlar, bolalar signal chalishadi. Signal chalishadi-da, to'xtamasdan. Qaramaguncha chaladi. Biz yoshligimizda amlaga signal chalardik ko'chada. E, dedik, a, trassadagilarga. Mana shunaqaga o'xshab ketaman. Bitta vaqti borlarga bitta savolda, mana ChatGPT shunaqalarni yaxshi tushunadiganlarga bitta savol. Shuni topib beringlar, javobini vaqtim yo'q deb bitta yaxshi qilinglar. Anu tepadan qo'rqadiganlarni bir balo fobiya, qorong'idan qo'rqadigan klaustrofobiya, fobiyalar bor, shunaqa. Mana bu odamni zotidan charchaganlardan qanaqa fobiya deydi? Mana insonlardan charchasangizda, sizlarda ham bo'ladi-yu gohida. Charchaysizku, mana hech narsani xohlamaysizlar, родной larni ham. O'sha qanaqa fobiya, shuni yozib olinglar, yaxshi qilinglar.